Assalomu alaykum barchaga hurmatli aziz vatandoshlar. Biz Samarqand viloyati Fazlarg'om tumani, ya'ni Jumadamiz do'stlar. Juma mol bozori hamda do'stlar bu yog'iga katta yo'lga chiqib ketamiz. Samarqand hamda Kattaqo'rg'on yo'nalishiga. Bu bozor ichidagi yo'l do'stlar. Hozir sizlarga bu yerga nima maqsadda kelganimizni aytib o'tamiz. Do'stlar, mana shu Eminni do'konimiz, mana temir bozor. Bu yog'i akalar mana shu 2 etajli zdaniyaga. Shu 2 etajli zdaniyaning o'rtasidagi demak xonada Sirojiddin akamiz gibka kamin hamda terma panellarni ishlab chiqaradigan Sirojiddin akamiz ofislariga keldik. Hozir to'liq ma'lumotlarni sizlarga Sirojiddin akamizdan ma'lumotlar berib o'tamiz. Qani unday bo'lsa ketdik. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum Sirojiddin aka, hurmatli ishlar. Assalomu alaykum, o'tkazdik yaxshimisiz? Kasbingizga baraka aka. Rahmat aka. Mo'raylar bo'lsa, xonalar aka. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana bir Samarqandda yangilik qildik, to'g'risi. Samarqand bo'yicha hali bunday ofislar ochilgan yo'q edi. Samarqandda yangilik qildik. Shunga sizlar bilan bir ulashaylik deb video qilishni niyat qilgan. Endi aka qadamlar ko'p bo'lsin, keyin zona o'zi nazar tushadi sirasi. Hurmatli yurtdoshlar, Sirojiddin akamiz bilan mana 2 yildan beri ajoyib ishlab keldik. Hozirgi kunda o'zini kanali bor, Sirojiddin o'z degan kanaliga o'tib videolar kuzatishlaringiz mumkin. Hozir bu yoqda gibka kamin hamda terma panellarni chiroyli qilib joylashtirgan. Shu haqda ofisiga kelib to'liq ma'lumotlar olasiz. Mana bu yerda kataloglari bor. Xohlagandek uylarga, qanaqangi baland uyga, past uyga, demak arkali derazalarga hammasiga akamizning o'zi ma'lumotni to'liq qilib beradi. Endi Sirojiddin aka shu qatorda ofisda manzilni aytib o'tdik. Bu yerda qarang, assortimentda endi misollar, qarang. Shunday. Bularning narx-navosi haqida bitta ma'lumot berib o'ting. Yana bir bor, bu tomondan boshlaylik. Shunday. Hamma bu tomondan boshlaylik. Bu yerda narx-navosiga ko'p mashhur bo'lgan, hozirgi do'stlar, hozirgi mana shu 2 yildan beri trendda tushmayotgan mana bu gibka kaminimiz, demak, Eron g'ishtlari fasonidagi. Choplari ham mana shu holatdagisi vobshe trenddan to'xtagani yo'q. Shuni hozir Sirojiddin akamiz narx-navosi haqida to'liq ma'lumotni berib o'tadi. Ayting Sirojiddin aka, narxlarni. Buni mana shu Eron g'ishtcha fason, shofi qora bo'lyapti. Buni ham lekin har xil rangda qilish mumkin, rangni o'zgartirish, lubbo rangga, shofini ham, buni ham, g'ishtchasini ham. Buni narxi kelayotgan bo'lsa, bu 80 ming so'm. Shu 2 yildan beri o'zgargani yo'q, o'tkirgich. Demak, 80 ming buni o'zi kvadratiga, to'g'rimi? Kvadrat 80 ming so'm, 500 gram kley qo'shib beriladi kvadratiga, ustidan urilayotgan lak qo'shib beriladi. Samarqand bo'yicha dastavka, agar 300 kvadratdan ziyod bo'ladigan bo'lsa, respublika bo'yicha dastavka qilib beramiz. Bu 80 ming so'm. Tepadagisiga keladigan bo'lsa, tepadagi 60 ming so'm bir kvadrati. 60 ming so'm. Tepadagi 60 ming so'm. Unga ham kleysi lak qo'shib beriladi, faqat lentasidan tashqari. Lentani kleysini uyda egasini o'zi olib beradi. Bu materialni o'zining narxi 60 ming so'm, stopuldan tashqari. Qarang aka, buni 80 ming so'm, adna bir demak bir qavatligimiz 60 ming so'm kvadratiga. Endi bitta savol aka. Bu usta puli bilanmi yoki faqat materialni o'zimi? Yo'q, materialni o'zi plus dastavka. Material bo'lganda ham material, kley, lakini qo'shib beramiz, faqat usta pulidan tashqari. Aka, agar ustam yo'q, gaplashib bering deydigan bo'lsa, ustalar bormi? Ustalar bor. Ustalarni uyda egasini o'zi kelishadi. To'g'risi men bitta standartda narx yo'q bunga. Chunki birovda devori misol tayyor bo'lmagan bilan tayyorlash kerak bo'ladi. Bir xil misol mayda fasondan tanlaydi, bir xil mana bunaqa fasondan tanlaydi. Endi shunda fason tanlashi ham devorning holatiga qarab ustalar narxni aytadi. Demak, eng kamidan yuqorisigacha qancha bo'lishi mumkin taxminan usta puli? Shu 45 mingdan 70 minggacha shu atrofda bo'ladi. 45 mingdan do'stlar 70 minggacha narx-navosi bo'lar ekan. Endi aka qarang, hozir bu ikkalasining narxini aytdik. Bu yog'ini ham bitta tushuntirib o'ting mana. Endi bu yog'i mana shu sokulli variantlar bular. Mana shu sokulli variantlar, mana shu yerda mana shu mix variantlar, mramor fasongacha, mana shu yergacha hammasi bu ham 60 ming so'mdan. Mana bu yergacha do'stlar, mana bularni hamma sokullari hammasi 60 ming. Versace aka, bu Versace pagonometrga yuradi, 1 metr 20 ming so'm Versace. Pagonometrga. Ha, pagonometrga. Bu yerda ham 60 mingga shu yopishtiradigan kleysi ustidan urilayotgan laka ichida, dastavka ichida qilib beramiz buni ham. Bu tomonga keladigan bo'lsak, bu tomonni hammasi 80 ming so'mdan. Mana endi demoqchi bo'lgan, buni qilib qo'yganimiz sababi xohlagan rangda qilishimiz mumkin. Rang cheklanmagan. Xohlagan rangda uyda egasi kelib turib, menga bunaqa rang yo bunaqa rang desa, siri mana qora, umuman xohlagan rangda chiqarib beramiz. Yana bitta narsa, yangilik, hali bu O'zbekiston bo'yicha yangilik deb ayta olaman, to'g'risi hali O'zbekiston bo'yicha gibka kaminchilar bunaqa narsa chiqara olgani yo'q.
mana shunday dekorativni qilib finskiy g'ishtcha fasonda chiqarilyapti. Mana shunday. Mana bu yerda qizil, bu yer qora, mana shunday dekorativni bo'lib chiqadi. Polnusda. Qalinligiga ham, e'tiborga ham shotga qalin. Qalinligi. Hozir bundan mana shu narsani to'g'ri chiqarganimizdan birdan zakaz tushdi bunga. Hozir 160 kvadrat uyda uj bugun ustalar boshladi yopishtirishdi. Xudo xolasa bitgandan keyin uni ham video qilib qo'yamiz. Shu Sirojiddan o'z kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'ysangiz, hamma qilinayotgan ishlar video qilinyapti. Xudo xolasa o'tkirib sizga uni video qilamiz. Buni kvadrati 100 ming so'm. Mana shu faqat mana shuni o'zi 1 kvadrati 100 ming so'm. Chunki buni mehnati ham juda ko'p, rasxoti ham juda ko'p bo'lyapti. Chista finskiy g'ishtda o'zi chiqadi. Endi qimmat deyish mumkin. Juda ko'plar men prosta iltimos qilmoqchiman ko'plarga-da. Bu narsani shu gipki kamin degandan keyin bir xil gipki kamin deyilmaydi. U sifatiga qarash kerak birinchi o'rinda. Mehnatiga yana. Ha, mehnatiga, sifatiga, sifat. Chunki boshqa joylarda arzon ham aytyapti, arzon ham. Lekin 2 yildan beri Xudoga shukr shuncha pashta 100 likta uy qilgan bo'lsa, 100 likta uyda bironta norozi bo'lgani yo'q. Ular ham ko'rdi, arzon joylarni ham ko'rdi. U bilan buni sifatini hammasini solishtirib ko'ryapti. Ustalarimga ham usta shunday boryapti, idealni chiroyli qilib zakonni qilib berib kelyapti. Birinchi o'rinda sifatga e'tibor qilishlaringizga xohlab qolardim. Bu yerda bular hammasi 80 ming so'm. Bu 80 ming so'm. Endi termopanelga keladigan bo'lsak, mana bu endi shuni qaraganda xuddi mramor toshdek ko'rinadi bu ko'rinishi. Lekin mramor tosh emas, bu termopanel bu. Hammasi shu pinoplastdan chiqadi. Pinoplastda ham 18 lik plotnosida, qalin, qattiq plotnosida chiqadi. Bu yerga hozir 4 santimetrlarga yopishtirilgan. 4 santimetrlarga. Buni kvadrati keladigan bo'lsak, 3 santimetrlarga 90 ming so'm, 4 santimetrlarga 100 ming so'm, 5 santimetrlarga 120 ming so'm. Uni 1 kvadrati, unga nimalar kiradi? Qo'shib beriladigan narsasi ustidan pinoplastni o'zi ustidan urilayotgan toshlari, ustidan urilayotgan mana shunday X-loy tramenti, lak qo'shib beriladi. Shu narxda ichida Samarqand bo'yicha dastlabki ichida. Bu narsa. Endi bu yerga tumbalar kelayotgan bo'lsa, darvozaning burchaklariga mana shunday tumbalar bo'ladi. Mana shunday holatga kelishi usta puldan tashqari bu ham. Uyda egasi faqat usta puli bilan tagida kliklarini olib beradi. Bu 1 metr 50 ming so'mga tushadi. Mana shunday 35 lik, mana shunday tumbasi bo'layotgan bo'lsa, 1 metr 55 ming 50 ming so'mdan tushadi. Materiali yetkazib berish bilan. Ramkalarga ham misol tiyagalar xohlagan rangda, xohlagan fasonda chiqarib beraveramiz. Bitta ramka boshlanishi 250 ming so'mdan boshlanadi. Bitta ramka misol maydaroq ramka bo'layotgan bo'lsa, qancha kattalashaversa, ramkani donasiga hisoblanadi bu yerda kattaligiga. 250 ming so'mdan boshlanadi bitta ramkani mana shunday materiali bitishi. Materiali bu yerda ham usta puli отдельно уже hisoblanadi. Usta pulini hamisha men usta puliga aralashmaganman. Постоянно shu uydagisi o'zi gaplashadi usta pulini, o'zi kelishadi. Bu yerda lustralar kerak bo'layotgan bo'lsa, mana shunday lustralarimiz ham bor. Bemalol alohida chiqarasiz, dekor plastika, особо dekor plastik uchun. Narxlar kelishtirilgan holatda bo'laveradi. Kelishtirilgan. Yana bitta narsani aytib o'taylik, mana tomga pina ham qo'yapmiz. Xabarlaringiz bor. Endi o'tkir o'zni kuzatib kelayotgan podpischilar. Mana bu 5 santimetrligi mana. 5 santimetrlik bunday qo'l bosganda kirib ketib, yo boshqa narsa bo'lmaydi. Prosta obraz uchun olib kelib qo'ydim hozir videoga qo'yish uchun. Mana bu 5 santimetrligi mana. Mana bu 7 santimetrligi. Mana bu 7 santimetrligi mana. Bunday bosganda qo'l kirib ketib, boshqa narsa bo'lmaydi mana. Mana shunday zinchligi mana shunday bo'ladi. Bu 7 santimetrligi, mana bu 10 santimetrligi mana. Yengil, issiq sovuqda 100% ushlab turadi. Juda ajoyib, juda yaxshi narsa. Buni kvadratiga kelayotgan bo'lsak, mana shuna 10 santimetrligi 55 ming so'm, 7 santimetrligi 45 ming so'm, 5 santimetrligi 35 ming so'm. Ya'ni ham endi joyga borib, telefon qilsangiz joyda yana kelishamiz. Holatini, qanaqa holatda devor, nimaligini. Do'stlar, mana Sirojid akamiz do'konlarida hamma narsalar narxlar bo'ldi. Fasad uchun, fasadni plitka, fasadni termopanel hamda gipka kamellar, mana lustralar va tomga lumdos bosishlar bo'lyapti. Albatta sizlarga tavsiya qilamiz. Ishlari 5, vaqti zo'r. Endi albatta boya aytdi, gapini bo'lgim kelmadi. Mana bu shortlar mana shunday holatga kelishi har kimniki ham bunaqa holatga kelmaydi. Ayrimlari og'ib qoladi. Hamda bu mana shloklar og'ib, bu tekisdagi silliqligiga ham e'tibor beraylik. Bunaqangi endi to'g'ri qayerda borsak reklama qilamiz.
Endi ochig'ini aytgan ma'qul. Shu reklama qilganlarimiz orasida endi hech qaysini yomon demaymiz. Bitta ko'rib o'zlaringiz fikr bildirasizlar hamda do'stlar kelib bir umrlik yashaydigan uy. Do'stlar qilayotgan pulingizga hammasiga demak arziydigan narsalarda bu. Demak, mana shu ko'rsatilgan narsa ko'rsatilgandek holatda boradi. Mana bu tomondagisi endi o'zi ko'rgan odam o'zi birinchi bora ko'rgan odam ishlab ko'rmasa, shu uzoqdan mana shunday holatda eron ishlardi deydi aka. Shunday. Do'stlar, hammaga sog'lik, salomatlik deymiz. Sirojjon akamizga, ishingizga omad aka, kasblarga baraka, el xizmatdan charchamang. Hammaga omad, qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Rahmat. Kommentar qilib gumillatamiz. Omad hammaga. Sizlarga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Charchamang.